Musa alayhissalom Alloh jalla va alodan so'ragan ekan, ya Robbi awsini, qal usika bi ummik, qal awsini, qal usika bi ummik, hatta qala fi at-tasi'ah usika bi abika ya Musa man barra walidayhi kuntu lahu waliyan fi ad-dunya wa fi qabrihi munisan wa fi al-hashri rahiman wa 'ala as-sirati dalilan wa fi al-jannati muhaddithan yukallimuni wa yukallimuhu bila wasitatin. Ya Robbi, menga nasihat qil, vasiyat qil, menga buyruq qil deb Allohdan so'raganlarda Alloh jalla va alo, ey Musa, onangizga yaxshilik qilishlikka buyuraman. Onaga yaxshilik qiling. Yana so'radilar, yanachi deganlarda onangizga yaxshilik qiling. 8 bor savolda hammasiga onangizga yaxshilik qiling. 9-sida otangizga yaxshilik qiling dedilar. Kim ota-onasiga yaxshilik qilsa, dunyoda men uni do'sti bo'laman deyapti Alloh. Qabrda ulfati bo'laman. Mahshargohda mehriboni bo'laman. Ya'ni odamlar mahshargohda tirilganda jannati, do'zaxi do'zaxga hukm qilinayotganda uni rahimi, mehriboni bo'laman. Sirot ko'prigida dalil, hujjati bo'laman men. Uniki jannatda men bilan gaplashadigan suhbatdoshi bo'laman va u bilan hech qanaqa vositasiz u banda bilan men o'zim gaplashaman der ekan Xudo taolo. Ota-onasiga yaxshilik qilayotgan odam Alloh bilan bevosita, befarishta shunday o'zi gaplashar ekan. Ota-onasiga yaxshilik qilayotgan odam jannatga behisob kirib ketar ekan. Ota-onasiga yaxshilik qilayotgan odamga qabr azobi bo'lmas ekan. Demak, inson, siz men biz ota-onamizga shuncha yaxshilik qilishlikni g'amiga tushmoqligimiz kerak ekan.